Endi hamma mashina minadi. Sababi Ishonch Avto Shuhratda boshlang'ich to'lovlari arzon, oylik to'lovlari arzon va 11 ta viloyatga qilib beriladi. Qaysi viloyatga qilib bermasligimizni kommentariyada yozib qoldiring. Xo'p, demak, Damaslarimiz bor mana. Malibularimiz bor, Sentralarimiz bor, Sparklarimiz bor, Nexuslarimiz bor, pachka-pachka u tomondagi mashinalarimizniki. Xo'p, Gentralar, mexanikalar oylik to'lov 3 million 600 mingdan 4 yilga chiqadi, avtomatlari 4 million atrofidan 4 yilga chiqadi. Bu tomonda Nexuslarimiz bor, 2 million 750, 2 million 790 mingdan mexanikalar chiqadi, 3 million 100, 3 million 200 mingdan avtomatlari chiqadi. Xo'p. Cobaltimiz yili 2022 yil 3 million 890 ming so'mdan 4 yilga qilib beraman. Akalar, bu Damazimizni bo'lsa, hamma xarajat ichida 200 dollar pul olib kelasizlar, bo'ldi. O'zinglarni nominglarga bir kun ikki ichida rasmiylashtirib beraman. Bizda trade-in xizmati mavjud. O'zingiz minib yurgan yili eski mashinangiz bo'lsa, yili yangi mashinaga almashtirib beramiz. Boshqa joylarga qaraganda 100 dollar, 200 dollar qimmat narxlarda olib qolaman. Bu Malibu, mana, ko'rishingiz mumkin. 6,5 milliondan 4 yilga chiqadi. Bizda mashinalar ko'p, keladi, keladi, ketadi, keladi, ketadi, sotiladi. Xo'p, выбор lar ko'p, bemalol qayerdan bo'lsangiz ham kelaveradi. Agar viloyatdan kelayotgan bo'lsangiz, mehmonxonamni o'zimni zimmamga olaman. Albatta videoga like bosib, yaqinlarga yuborib qo'yinglar. Endi bo'lsa Telegram, Instagram sahifamizni ko'rsatib o'taman. Sizlar qaranglar. Xo'p. Ishla endi. Mana bu Telegram kanalim bo'ladi. Ishonch_avto Shuhrat. Shundan skrinshot qilib olamiz. Skrinshot qilib olamiz. Bu bo'lsa adminda raqamlari bo'ladi. 33 216 41 41, 95 702 19 49. Tezda skrinshot qilib olamiz. Tashrif buyurayotgan bo'lsanglar, ishinglarni tezda bitkazib beramiz bir kun ikki kun ichida. Agar viloyatdan tashrif buyurayotgan bo'lsanglar, mehmonxona xarajatinglarni o'zim qoplab beraman. Demak, bu Instagram sahifamiz bo'ladi. Ishonch_avto Shuhrat, mana, ko'rishingiz mumkin. Ishonch, skrinshot qilib olamiz. Instagram, Telegram sahifamga подписка bosib, shu videoga like bosib, yaqininglarga yuborib, kommentariyada zo'r zo'r so'zlarni yozib qoldirsanglar, 100 dollar любой mashinani boshlang'ich to'lovdan chegirma qilib beraman. Javob. Undan tashqari biz viloyatlarga filial ochmoqchimiz. Qaysi viloyatga filial ochishimizni xohlaysiz? Uni ham yozib qoldiring. Yana bitta imkoniyat sizda. Siz qanaqa mashina olmoqchisiz va bosh to'lovga qancha to'laysiz, oylik to'lov necha puldan to'lashga qurbiyatingiz yetadi? Shuni ham kommentariyada yozib qoldirsangiz, biz sizga javob beramiz. Qanaqa mashina tavsiya qila olamiz, yili qanaqa bo'ladi, oylik to'lovlar qanaqa bo'ladi. Hammanglarni kutamiz. Videoga albatta like bosib, mashina qidirib yurgan tanishlarga yuborib qo'yinglar. Bizni joyimiz Toshkent shahar, Indeks 3-blok. Bam!